Mani kuzatadigan masterlar diqqatiga, bu videom sizlarga ataladi. Beauty sferadagi kosmetologlar, master permanent, lashmaker, tirnoq masterlari, hammalaringizga полезный bo'ladigan bir от всей души sizlarga bir maslahatim bor. Xohlanglar, bu narsani qo'llanglar, xohlanglar, qo'llamanglar. Bu sizlarni ishlaringiz. Aytib qo'yish esa mani ishim. Hozir bugun mani yonimga bir klientim keldilar. Qoshlarini chizdirish uchun ancha yildan beri bezdim. O'zim ham nega seni sevdim? Dil to'la dardu g'am. Bilmayman o'zim ham nega seni sevdim. Shunchayam bo'ladimi odam? Nega seni sevdim? Shu qalamli, beho qadamli, bu savol qadamli. Nega seni.